Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hurmatli tomoshabinlar, haftaning seshanba kuni 25-iyun sanasi 2024 Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldanbek Chojamol bozoridan e'tiborlaringizga bugungi bozor narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, fikr-mulohazalar kommentariyada qoldiringlar. Arzimas mehnatimizni qadrlash maqsadida bir dona like tugmachasini bosib, obuna bo'lish tugmachasini bir marta bosib qo'ysalaring, bizga obuna bo'lasizlar va har kuni yangidan yangi qo'yib borayotgan videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Akalar, videorolikni boshladik. Shvetlarda zo'rlari mana shu Xoldanbek Chojamol bozorida chiqadi. Bularni ham nahna olasizlar uchun so'raymiz. Hali qochmagan xonojirlar ekan, hurmatli akalar. Mana shu yerda savdosi juda qiziyapti bularni. O'zi bu qo'yga qo'yilmagan hali deyapti. Yo, bug'oz bo'lishi mumkinmi, do'st? Ha? Bug'oz bo'lishi mumkinmi yo? Qisir ha? Qisirga beryapsizmi? Ha, qisirga beryapman. Jupiga necha pulni so'rayapsiz? 25 dan narx aytayapti. 25 million so'mdan. Bozor bermadimi, do'st? Boy aka, bozor savdo qildi mumonlarni? Qancha qilyapti? 38 qilyapti, 2 million. 38 million. 25 milliondan 50 million so'm so'rashgan. 38 million so'm bozor bergan. 38 bo'lsa 19 million so'mdan akalar. Trig vazni ham yuqori bo'lsa kerak. Bunisi 550 yuqori, narisi 600 kg yo'ldi. Nech pul bo'ldi buzoqlar aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qalis. Mana xonojonlar akalar, shvetlarni zo'r. Aka sal baqa yurguzingchi. Ko'rib bahosini beringlar. 38 million so'm jupiga savdo bo'lyapti. Shvet xonojonlarni zo'r ekan. Savayski deyishadi-yu Andijonlik akalarimiz. Savayski shvetlardan. Barakasi bo'lsin, zo'r. Ha, kurak chiqargan ekan-a bular. Kurak chiqaribdi uji. Barakasi bo'lsin, zo'r. Voy, ko'p to'laylik. Mana jupini ko'ringlar. Mabodo ishqibozlar chiqsa, nomerni bering aka. Nomeringiz? 99. 99lik 38 51 39. Gap yo'q, qayerdansiz? Bo'zdan. Bo'zdan. Ha, gap yo'q. 40 pensa bermaysizmi? Kelishlar, ha? 38 ga bermayapsiz. Mana hurmatli akalar, 38 million so'm. Shvet xonojonlari zo'r ekan. Hali qochmagan. Lekin bular bug'oz bo'lsa, menimcha juda katta mollar bo'lsa kerak. Yana vallohu alam. Qo'y. Bu tomonda akalar katta golishdan sigir chiqdi. Savdosi yaxshi ketyapti buni ham. Bolasi nima ekan, do'st? Bolasi xonajon, nechinchi bolasi? Ikkinchisi. Gallan ekan bu? 30 litr sutga bo'ldi. Kavshanib turibdi 30 litr sutga, bolasi urg'ochi gallan sigir akalar. Nech pul beryapti bozor? 32 qilyapti. 30 litr sutga 32 million so'm savdosi bo'lgan akalar. Tomlari butunmi? Garantiya. Ikkinchi qoringa 30 litr sut 32 millionga berilmayapti. Ustida bo'lsa ish bitadi. Nomer 95lik. 95 kodi bilan 122 2087. Rahmat aka. Telefon qilib olasizlar. Mabodo ishqibozlar bo'lsa, tovshanib turibsiz. Mol xudo xolosa sog'lom. Yo'q. Tomanda. Boy aka, bu bolasi nima edi? Xonajon. Bolasi xonajon. Nechinchi bolasi? 3-chi qoringa. Estoniya. 3-chi qoringa bolasi urg'ochi Estoniya. Nechta sut bor aka buni? 30 litrga. Qancha berdi bozor? 30 litr sut 30 million so'm narxigan akalar bozor. Mana shu katta Estoniyadan kelgan golishdan sigirga akalar. Xo'p. Nomerni berasizmi? Voy aka. Hozir berang, issig'ida hamma yo'q. Ezin nomerni. Joyini.
Turup turup bitta ishlamaydiganini berib yormay tag'in. Ishlaydiganini. Ishlaydiganini berib. Akalar, hozir telefon nomer berishyapti. Aka, tutamlari butunmi? Tutamlari butun. 30 litr 30 million. 94 kodi bilan 212 7082. Nechta pul so'rayapsiz o'zi? 35 so'rashgan. 30 million so'rab bo'lgan. Shved xonajonlar, lekin voshi zo'r ekan, kela ish qo'zlariga. Ha, savdo qizyapti. Qanchaga bordi aka? Do'st, bu yon boshga o'tiring. Voy mashallah, turishingni qara. Arqonni sal tortib turing, basharasizmi? Mana. Yana shu berasan endi hozir. 500 ming qo'shdi. Yana 500 ming. Yana mashu odam bu pulmay yiqdi. Hurmatli akalar, 21 million 500 mingga shved sigirimiz savdo bo'lyapti. Pulidan 2 million olib qolib sinab olishga ekamiz beraman molni deyshapti. 21 yarim savdosi bo'lyapti hozirgi paytda aka. Menimcha 3-chi qoringa bolasi mana shu aka. Bolasi necha oylik aka? 3 oylik aka, xudo xolasa. Onasi qochmaganmi? Yo'q, hozircha. Onasi hali qochmagan aka. Bolasi 3 oylik urg'och. 21 million 500 ming so'mga berishmayapti. Akalar. Shved yaxshi sigir aka. Qanchadan so'rayapsiz bo'y aka? Aytilish 27 akalar, 21 million 500 so'rdasi bo'lyapti bolasi, lekin anchagina zo'rib qolibdi. Mana shobat. Dur. Aka, qancha so'rda bo'ldi bu? 27. Bolasi urg'ochmi? Urg'och. Nechinchisi? 3-chi. 3-chi qoringa tuqqan semental sigir akalar, 27 million so'mga berishmayapti. Nechta suti bor bo'y aka? 25 ta. 25 taga garantiya. Gap yo'q. Nomerni berasizmi? 95 lik. 970. 0045. 0045. Tutamlari butun-a? Butun. Ha? Akalar, semental. Ya, unaqa katta emas, lekin yaxshi. 27 million so'm naq oldida bolasi bilan urg'ochi bo'lgani bilan bolasi oldida naq 25 litr suvga 27 million so'mga berishmayapti. Hozir Andijon Sharxon Cho'jabol bozorida. Naq qancha aytilyapti aka? 35 million so'm naq so'rashgan ekanlar. 25 litr suv 35 million naq so'rashgan. 27 million bozor savdo qilgan. Shunaqa-da bozorda savdo qilib ketilaveradi. Gap yo'q. Akalar, 21 million so'mga mana bu sigirimiz sotildi. Nechta suti bor bo'y aka? Suti nechta? 15 litr suvga 21 million. Bolasi urg'ochi ekan-a. Barakasi bo'lsin, zo'r. Yana akalar, barakalarda. Bozor o'tolyapti, bozor. Ha, bozor chaqqan-a bugun. Barakasi bo'lsin. Akalar, toza eston bo'g'oz chiqibdi. Haqiqiysi. Hozir 30 million so'm egalarini so'rashyapti. Bo'g'oz 1-20 yon yo'lda tug'ilgan. Bozor 21 million beribdi. Akalar. Hozircha 30 ga bir, 21 ga yo'q. Estonda zo'r. Necha oylik bo'g'oz bu? 15. 10 kun avvalda tug'adin. Yurgizingchi? Otlarni ko'ray. Ko'pam 10 kun emas, bir uzoq 20 kunda tug'aydigan mol ekanda, zo'r ekan lekin. Haqiqiy tozasi ekan. Olib boravering uka joyiga. Istonda zo'r. Qarang, 30 so'rashyapti aka, egalar 21 beryapti hozir. Hozir bo'lar edi. Ha? Bilmadim. Lekin qo'shyapti. Zo'r ekan mol. Haqiqatda ham. Istonda zo'r. Привозная ка. Оборонка. Яко. Я була сотып алышат. 2-3 шаһардан карап турдым. Силерге нахы интереске алып коёпмун. 30 кемы бар. 21 атрафында саудасы болуп турду азыркы.
Berekasi bo'lsin, zo'r ekan. Haqiqatan ham zo'r ekan. Ishqbozlar, havas qilganlar, like bosib yuboraslar. Hurmatli tomoshabinlar, semiz buqalardan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, dehqonmi savdogar? Savdogar akalarimiz olib chiqibdi. 712 kg chiqqan Greyfurt buqamiz akalar. 712 kg chiqqan, taroziga 39 ming, ha? Taroziga 39 mingdan berilmagan, oyoqda 27 million so'mga berilmagan. 712 kg chiqqan, ha? Nech pul bo'lsa berasiz taroziga, boy aka? 40 tepasida bo'lsa gaplashilaveradi, ha? Oyoqda qancha narx so'radingiz? 27 ming. Bozor so'rayapsiz, so'rayapsiz. Bozor so'rayapsiz. Siz qancha narx aytyapsiz? 31 ming. 31 ming so'm narx aytilyapti, 27 bozor bergan, 39 dan taroziga yo'q. Nomeringiz? 611 93lik. 93lik 611 4305. 4305 bormi qarang bundan? Yo, shumi? Yo, bormi. Bundan yana akalar, bundan yana bor ekan, mavod. Shved sortidan ham bor. Shved, ha? Bu necha yashar bu? 2 yashar yo'q. 2 yasharga to'lmagan bu. Telefon. 712 kg akalar. Ishqbozlari bo'lsa telefon qilib ko'raverasizlar. Mana xolis bozorda 39 ming so'm. Uni oldi qochdilar yo'q, berilgan yo'q. Hozir endi 41 millionga bitta buqa baraka bo'ldi. Uni ham ko'rsataman akalar. Videoni ko'ringlar. Mana bu simental akamiz rosa tellatdi. 16 million so'm bozor savdo qilyapti. Akalar qaranglar. Bu 6 aralig ekanlarimiz yaxshi ko'radigan buqa ekan. Bu ham bir 350 kilo bordir, ha? 2 kam? Tortib oldingizmi? 348 kilo chiqibdi. Taxminan aytadimmi? 348 kilo chiqibdi akalar, simental. 1 yillik bor, ha? 10-11 oylik atrofida bo'lsa. Ha, 10-11 oylik yon yo'lda. 20 million so'm so'rayapsizmi siz? 20 million baho aytyapsiz, 16.5 so'rayapsiz. 20 million baho aytishgan, 16 million 500 ming so'm bozor savdo qilgan. Mabodo shu tellab turgan joyiga bitta nomer berib yuboring. 90lik. 415. 415. 2272. 2272 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Mana. Yo'q, yo'q. Simental, hurmatli do'stlar. Bu yerda buqalar jangi boshlanib ketdi. Oo. Bu qanchaga bordi bo'y aka? Jingalamoku abi. Ha, qarang. 26 million so'm. Ha? Qani? Abror ajam. Aha, abror aziz. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Oy, mashallah. Mana, hurmatli do'stlar. Taxminan bir 650 kiloning ustidami? Qayerga kirdingizmi? Tashladingizmi? Shunaqa buqa. Kurakchi bormi aka? Nech kilo? 670 kilo. Men bitta da urib qo'yapman shekilli. 650 kiloning tepasida diyorum, 670 kilo deyishyapti kerak. Tortilgan-a taroziga. Qancha berdi bozor? Siz nech pul aytyapsiz? 29 kam bor, 26 million so'm bozor savdo qilgan. Buqamiz. Akalar, kurak tishi yo'q, 1 yillikdan o'tgan. Sifatli ko'rgan narsa ekan. Ishqbozlari chiqadigan bo'lsa, nech puldan berasiz taroziga aka? Taroziga xolos xato ekan, taroziga tortib. Ha, men tushuntirib. Xolos sotni oyog'ida sotib. Oyog'ida sotaversa 26 ning ustida bo'lsa berasiz, nomerni berasizmi yo bermaysizmi? 94lik 499 0200. 0200, ha? 499 0200 raqamiga aloqaga chiqinglar. Simental paroda buqa zarur bo'lsa akalar. 41 millionga sotilgan buqani ham ko'rsataman sizlarga hozir. Akamni bu hayvon juda qiynadi. Buqa ham qiziqib qoldi, akam ham mazza qilib tillayapti. O'n olti yarimga bermayapsizmi? 16ga berasizmi? Gap yo'q. Ishqbozlari aloqaga chiqinglar. Tavsiya qilaman, mabodo sotishmasa, bilmadim, bozorda balki sotib yuborishar-u, lekin arzon. Chunki sutdan chiqqani ham 12-13 million bo'lyapti akalar. 1 yillik-ku bu.
katta buqani ko'rsatamiz. Bu tarozda ham buqa so'da bo'ladi. Bo'lyapti hozir. Bo'lyapti. 300 mi 400 mi? 334 kilo atrof. 332 atrofidagi. Nech puldan sotildi bu aka? 38 mingdan taroziga 332 kilodan 5 kilo sutkasi bor-a? Zo'r. 333 kilo. 333 kilo akalar. 5 kilo sutki 38 ming so'mdan taroziga. Mana buqa. O'zlaringda ham buqa bo'lsa chamalab olasizlar. Janiga bo'rtib chiqib ketmayapti, lekin yaxshi. Yog'i yo'q dedi. Ekala 1100 kilogrammli katta buqamiz baraka bo'ldi. 41 million 400 ming so'mga shu yerda baraka bo'ldi akalar. 1100 kiloni tepasidagi katta buqa ekan. Barakasi bersin. Mana buqaning zo'ri. Havas qilganlar like bosib qo'yasizlar. Hurmatli tomoshabinlar, mana buqamiz 1100 kilogramm tepasida chiqqan buqa. O'sha Golishtenga simental gibrid buqalardan akalar 1100 kiloni tepasida ishlayapti egalari. 41 million 400 ming so'mga baraka bo'ldi akalar. Hozirgi paytda 41 million 400 mingga barakasi bo'lgan. Bo'yi 1.65 plus minusi bor. Katta buqa aka. Juda katta. Men 1100 kiloni tasavvur qilib ko'ringlar. O'ziga qarab bo'lganda juda katta ekanlar aka. Ha, akamiz olishdi. 41 ming, a? 1100 kilo chiqdi. Taroziga tortilgan. Uni oling, ham tortildi. Ha, tarozda. Yo'q, taroziga emas, oyoqda, ha? Ha? Ha, oyoqda. 41 million 400 ga baraka bo'lib ketdi, zo'r. Mana bu grefurtimiz 27 million so'mga. Bu ham 2 yashar, bu ham 2 yashar. 2 yasharmi yoki 4 yasharmi? 4 yashar bo'lsa kerak. Bu 4 yashar. 2 yashar. 2 yashar. Mana bu yerda chiqqani endi. Ha, biror rus deb yozsangiz. Rus deb ko'p beraman bu akani. Haqiqat tomon. Gap yo'q. Zo'r barakasi bersin. Baraka topgan aka. Fonga olib qo'yaymi rasmiga? Ha? Fonga. Qarab tursin. Hoz qaraydi. 4 kilo ekan aka. 41 million 400 ming zo'r. Gigant zo'r mana shu akamiz oldi. Endi 41 million 400 ming baraka. Mana shu buqa. Endi bu gibrid. Mana yerda 2 yasharli buqalar. Yaxshisiz, qarasiz. Nech pul savdo bo'ldi? So'ragani yo'q endi. Bu aka nech pul savdo bo'ldi bu? 16 million 300 ming so'm. Farqini ko'rib olaverasizlar-da akalar. Gibridlar juda katta bo'lib ketar ekanda, yoshi bir xil o'sha bilan. Tashdi mananing ham yoshi bir xil. Lekin bular juda boshqacha bo'lib ketib ketgan ekanda, barakasi bo'lsin. Ko'pami? Chiqyapsiz aka. Akalar, German shved buqalar chiqibdi. Uch bosh. Bir yillikda o'tgan deyishyapti. Bir yashardan o'tgan-a? Bir yashar, endi bo'ldi. Gap yo'q. Nech puldan narx, tog'a? 25 dan kam bor. 25 million so'mdan. Zotga, xudo xolasa. Qarang, uchta bir xil ekan. Fermadan chiqqan buqalar ekan. 25 milliondan narx aytishyapti. Qarang, savdo bo'lmadimi bir joyda? 21 dan 22 dan quradi. Uchalasini bir joyda bermaysizmi 60 ga? Berishingizni aytsang, uchalasi bir joyda. Bo'larmi? Bo'lar. 70 ga borib berak. 70 ga. Vodiy bo'ylab eltib berasa, chut-chut tayriga o'tib berasizmi? Yo'q. Dastavkasi qilib beraman. Nomerni ayting. 91. 81. Ha. 1306. 1306. Akalar, German shved buqalar. Ko'ringlar, sifatlari juda zo'r ekan. Ishqozlari bo'lsa aloqaga chiqinglar. 70 ga ketdi mana. 70 ga borib berasa? Gap. Akalar, bo'ylari
Ha, 1.45 tepasida ekan bular. 1.5 chiqqan, narigilari 1.45 atrofidagi bu qolar ekan. Halol bo'lsin. Mashinada tur, qochdoqqa qochib turing, qochdoqqa qochib turing. Voy maşallah. Shu joyga bittalak. Shu joyga bittalak. Mana shu yerda zo'rlar, gap yo'q. Bu yo avstriyski yo germanskiyda? Yevropa. Abrorus deb yozsalaring chiqadi. Ha. Tog'a necha kilo tirik vazni? Taxminan 500 dan chekamroq. 450 bilan 500 orasida, to'g'rimi? Nech bundan bu qo'lga tegadi buni olsa. 70 millionga berib olar ekan uchalasi. Bir donasi. 25 million. Voy aka shuni rasmiy videoga olasiz. Birinchi maktabning otabek aka. Shvetlar zo'r ekan. Voy aka siz shvetingiz necha pul bo'ldi? 43 otabek aka. A? Qancha berdi? 10 million so'm akalar. Voy boytog'a uzra. Tiqilinch o'ta o'ta tiqilinch akalar bozor. Etga buyurmaysizlar. Et o'ta tiqilinch. Lekin mana bular zo'r ekan. Abrorus. 14 million so'mga olib chiqib ketishyapti akalar bu qani. Abrorus kanali. Sotilgan variantlarini akalar yoritib berishga harakat qilamiz. Do'st, necha pul bo'ldi bu qacha? Bilmas ekan. Mana bu qochalar akalar sotilgan variantlar. Boy aka necha puldan bo'ldi? Ha? 17. Cholasi 17 million. Qaytgani? 6 million 350 30 dan bo'ladimi? Gap yo'q. Abrorus aka. Abrorus. Do'st necha pul bo'ldi qisir? 11 million 500 ming so'm. Qisir. 11 million 500 ming so'mga olish qisirdi akalar. Sotilgan narxlarni bir ko'rib baho beraversa. Qochdoqqa qo'ydi necha pulga oldingiz? 18,5. Qo'chqora? Qo'chqora. 1 million 850 ming so'm. Qancha bo'ldi? Tog'a necha pul bo'ldi? 13 million 500 ming so'm balasini olasiz sigir. Dehqon akalarimiz olishibdi. Boy aka bu qani necha pulga oldingiz? 30 million 500. Ikkalasi 30 million 500 ming so'm akalar. 30 million 500 ming, 15 million 250 dan bo'ladimi? Gap yo'q. Qirg'iziston shvet buqalaridan. Boy aka sigir necha pul bo'ldi? Sotmadi. Sotmadi, necha pulga sotmadingiz boy tog'a? 15ga sotishmadi. Bola turg'on. Novo sotkazib pulni sarab chiqish kuchayapti. Voy, to'la. Voy, ehtiyot bo'ling. Boy aka necha puldan bo'ldi? Mana necha puldan bo'ldi boy aka? Ha? Bilmayman. Gap yo'q. Shuni qomi bularga. Ikkita shvet buqamiz baraka bo'pti akalar. Egalari bular egasi emas ekan mollar. Qo'chqorlar necha pullan bo'ldi? 3 million 75 mingdan. Boy aka, buqa necha pul bo'ldi? 15 millionga oldingizmi? Ey, barakasi bo'lsin. Bu hali yangi zotdan shekil, ha? Ha, Stepada. Gap yo'q. Boy aka necha pul bo'ldi urg'ochilar? 12 million so'm. Gap yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Til esimga kelmay qoldi. Qanaqadir zot edi bu, biladiganlar yozib qo'yaverasizlar. Kallenskiymi, nima edi? Esimda qolmadi. Abrorus. Abrorus. Xo'p, hurmatli akalar, sotilgan variantlarni ko'rsatib. Boy aka qo'chqorlar necha puldan bo'ldi? Bermadim aka, 5.5 nargilar 4 million. Bular 4 milliondan oldiga sayib 5 millionga berishmadi. Quva ketdi mana quva. Hop, sotilgan narxlari ko'pchilikka qiziqda buni. Boy aka, buzoqchalar necha pul bo'ldi? 7.5 million 500 ming ikkalasi. 7 million 500 ming so'm bo'pti, akalar. Aka, qo'chqorchalar necha puldan bo'pti? 3.5 million ikkalasi. Zo'r. Zo'r. Qancha bo'ldi aka, mallashib et. 8 million 600 ming so'm. Akalar.
bozor narxlariga xolis baho beringlar. Boy aka, bu qani ish pul bo'ldi? 12 million. Ey, qulluq olsun, zo'r. Abroriz. Gap yo'q. Aka, taka ish pul bo'ldi? Ha, taka. 2.5 milliondan. Vo. Yaxshi. Qo'chqor deyilmaydi, taka deyiladi, qo'y, echkilar. Boy aka, sigirni nech pulga oldingiz? Boy aka, sigir nech pul bo'ldi? 17 million 50 ming so'm. Bolasi nima ekan? Buqami? 17 million 50 ming so'm. Bolasi urg'ochi ekan, hurmatli akalar. Bandali Dadaxon aka. Bolasi sotgan bo'lsangiz, telingizni radiozdan kutishyapti. Semiz buqa. Bandali Dadaxon aka. Voy. Boy aka, buqa nech pul bo'ldi? Sotmadi. 19 millionga sotishni ochib ketishyapti ekan-a. Qo'chqorlar chiqib ketishyapti. Gap yo'q. Boy aka, bu qani nech pulga oldingiz? Qancha dedi? 9 million so'm. Grefort buqa. Voy. Otlar ham chiqib ketyapti, sotilmadi. Toylar nech puldan bo'ldi, do'st? Nech puldan? Nech puldan qaytdi? 2 milliondan kamiga boradi. Ha, qaytdi. Toylar qaytdi. Boy aka, nech pul bo'ldi bu? Ha, nech pul bu? 13.5 bo'g'ozi. Bo'g'ozi chiroylisi 13 million 500 mingga olishibdi. Buqa, buzoq nech pul bo'ldi? Ha? Barakasi bo'lsin, zo'r. 4 million 300 ming so'm. 4 million 300 ming so'mga baraka bo'lsin, buzoqcha. Qudratullah, qudratullah. Boy tog'a, qo'chqorlar nech pul bo'ldi? 1 million 850 mingdan. Ey, gap yo'q. Nech puldan bo'ldi? 1 million 850 ming so'mdan bo'pti, aka, qo'chqorlar. 24 million so'mga sotishmay otib ketishdi, aka. Ey, Doniyor aka, qalaysiz? Qulluq bo'lsinmi? Gap yo'q. Buzoqchan, qarang, chiroyli ekan. Bozor hududida pullaringizga qizaloq bo'lmaydi, deb bo'lmaydi. Bozor hududida bo'lishi mumkin. Boy aka, nech puldan bo'ldi? 19 million 200 ming so'm, akalar, 19 million 200 ming so'mga baraka bo'pti. 19 million 200 ming so'mga baraka bo'pti. Gap yo'q. Qo'chqorlar nech pul bo'ldi, boy aka? Qo'chqorlar nech pul bo'ldi? Asablar tarang. Eh. Gap yo'q. Boy tog'a, qo'chqorlar nech puldan bo'ldi? 11 million. Ikkalasi. Rosa to'yga beradigan ekan-a? Dod degizadi. Dur. 12 million so'm. Boy aka, bunisi nech pul? 25 bo'ldi. 12.5dan. 25 million so'm. Ikkitasi. Aka, bu qancha nech pul bo'pti? Nech pul bo'ldi? 7.5 million. 7 million 500 ming so'mga olishibdi. Qo'chqor nech pul bo'ldi aka? 2 million 900 ming so'm, ha? Chiroyli qo'chqor ekan, tayyor. Jullari olingan. Gap yo'q. Aka, qo'zilar nech puldan bo'ldi? 2 million 200 ming so'mdan, to'rttasi bir joyda. Xullas akalar, shunaqa gaplar, videorolikni yakunlaymiz. Andijon, Shahrixon, Xoldonbek, Cho'jamol bozori. Qancha bo'ldi boy aka? 4.5 million. Qaysini? 2 million 200 dan. Buqa nech pul bo'ldi? 17 million.
Şüvet. Eken neç pul oldu bu? 15. Eken sigir neç pul oldu? 9 milyon ha? Ege yapıyor ya. 9 milyon sonra zor pulu var. Eken de 9 milyon ya sigir böyle bozuldu. Hop. Andijon Şahrixon Oldinbek. Cho'jamol bozori. Shu bilan hurmatli tomoshabinlar, bugungi videorolikimizni yakunlaymiz. Videolarimizdagi xatolar, nuqson, kamchiliklar o'tgan bo'lsa, mabodo uzr so'raymiz. O'tkazgan qimmatli vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Rakas sahifasini hoziroq Telegram kanalimizga o'tkazib qo'yamiz. Telegram kanalimiz Manzila Abroruz 1 deb yozsalaringiz chiqadi. Aka, o'qishda nima bo'ldi? 8 million 800 ming so'm. Voy, ko'rinmay qotdi. 8 million 800 ming so'mga olishibdi bu qocha. Egalar bo'yi 1.5 plus.